Assalomu alaykum hammaga. 6 oygacha bo'lgan bolalar va yoki 1 yoshgacha bo'lgan bolalar nega ko'p yig'laydi, ko'p injiqlik qiladi va uyqusi bezovta bo'ladi? Bu holat organizmda ikki xil tizimda muammolari tufayli sodir bo'ladi. Birinchi holatda oshqozon ichak tizimidagi muammo, ikkinchisi nerv sistemasiga bog'liq bo'lgan muammolar tufayli. Oshqozon ichak tizimidagi muammolar tufayli bola bezovta bo'lganda belgilari bolani axlatida rangi o'zgarishlar, axlatida shilimshiq paydo bo'lishi, qorin dam bo'lishi va ko'pincha ona bolani qornini to'ydirganda emizgandan so'ng bezovtalik kuchayishi kuzatiladi. Ikkinchi, nerv sistemasiga bog'liq bo'lgan bezovtalik odatda shomdan keyin tunda birinchi, ikkinchi qismigacha davom etadigan yig'ilar va tunda oxirgi 3dan 1 qismida nisbatan tinchlanib uxlab qolish kuzatiladi va bola nerv sistemasiga bog'liq bezovtalikda shomdan keyingi yig'ilagan vaqtda bolada boshida qizish, xuddi harorat ko'tarilganga o'xshash bosh qizish kuzatiladi. Bizni kuzatishda davom eting. Ikkala holatda ham uy sharoitida qanday chora-tadbirlar ko'rish haqida ma'lumot berib boramiz.